oliygohlarda tajriba ishlab chiqarish korxonalar paydo bo'ladi. Bu degani domlalarga ham, talabalarga ham ishchi joyi yaratib, ilmni amalga bajarish bo'ladi. Korxona paydo bo'ladi. Ularga IT park rezidentlariga qo'llanilgan hamma imtiyozlar beriladi. Tajriba ishlab chiqarish korxonasi ishchisining kamida 60% doktorant va talabalardan iborat bo'ladi. Ularga oliygoh bilan hamkor korxona ham ta'sischi bo'lishiga ruxsat beriladi. Masalan, Jizzax Politexnika instituti tajriba ishlab chiqarish korxonasi, Kia, BYD, Bazalt korxonasi, Toshkent arxitektura universitetiga Golden House va Murad Building kabi yirik developerlar ta'sischi bo'ladi. Viloyat hokimlari va tarmoq rahbarlari ilmiy va ishlab chiqarish loyihalari uchun oliygohlarga 10 milliard so'mgacha buyurtmani to'g'ridan-to'g'ri berish mumkin bo'ladi.